2021 yilning yanvar oyidan boshlab Xorazm Lor markazi klinikasida quloq, tomoq, burun kasalliklarini jahon standartlari asosida konservativ va xirurgik davolash turlari bilan sog'lom hayot baxsh etadi. Klinikada tibbiyot fanlari nomzodi Esamuratov Aybek Ibragimovich va oliy toifali shifokor Atayev Hamid Sultonovich, vrach-ordinator Sultonov Bekzod Olimbayevich tomonidan 2 yanvardan 12 yanvargacha Yangi bozor tumani aholisini, 12 yanvardan 22 yanvargacha Gurlan tumani aholisi, 22 yanvardan 2 fevralgacha Shovot tumani aholisini, 2 fevraldan 12 fevralgacha Xiva tumani aholisini, 12 fevraldan 24 fevralgacha Qo'shko'pir tumani aholisini, 24 fevraldan 5 martgacha Xonqa tumani aholisini, 5 martdan 15 martgacha Urganch tumanida, 15 martdan 25 martgacha Yangiariq tumanida, 5 apreldan 15 aprelgacha Tuproqqal'a tumani aholisini, 15 apreldan 25 aprelgacha Hazarasp tumani aholisi uchun, 25 apreldan 5 maygacha Bog'ot tumani aholisini, 5 maydan 15 maygacha Urganch shahar aholisini lor tibbiy xizmatlari bo'yicha bepul tibbiy ko'rikdan o'tkazadi. Klinikada temir daftarda turgan oilalarga barcha tibbiy xizmatlar bepul o'tkaziladi. Murojaat uchun telefonlar 91 kodi bilan 428 85 30, 99 kodi bilan 521 12, 93 kodi bilan 288 55 40. Manzil Urganch shahar Pahlavon Mahmud ko'chasi 45 uy, Mo'ljal Amir Temur istirohat bog'i. Xorazm viloyati Xonqa tumani Madir qishlog'ida joylashgan chorva mollari va do'mboq jo'ja boqishga mo'ljallangan 500 metr kvadrat ferma kelishilgan narxda sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 512 13 29. Xorazm viloyati Shovot tumani Paxtakor mahallasi Zavodchilar ko'chasida joylashgan 500 metr kvadrat qurilishi tugallanmagan hovli joylar sotiladi. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 435 02 01. Xorazm viloyati Xonqa tumanida qurilishi tugallanmagan 380 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 527 71 71. Xorazm viloyati Urganch tumani yo'l bo'yida 2 qavatli binoda joylashgan 2 xonali kvartira sotiladi yoki ijaraga beriladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 335 90 49. Xorazm viloyati Urganch tumani Chotko'pir mahallasi Neftibaz yonida joylashgan 1200 metr kvadrat barcha sharoitlarga ega. Parranda boqishga mo'ljallangan ferma zudlik bilan kelishilgan narxda sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 619 47 57 93 kodi bilan 468 80 70. Xorazm viloyati Xiva shahri Qosmobod posyolkasida 400 metr kvadrat qurilishi tugallanmagan hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 421 14 17. Xorazm viloyati Urganch shahri Tojmahal orqa tomonida joylashgan 2 qavatli 150 metr kvadrat ishlab chiqarishga mo'ljallangan bino ijaraga beriladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 544 42 40, 99 kodi bilan 968 13 79. Xorazm viloyati Xiva shahrida ikkita bozor oralig'ida avtomashina kaliti va elektron kaliti tushirib qoldirilgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 557 47 09.